Barchala inga salom aleyküm. Mana bugün yakşamba, paskamızga keldik. Kecha Shavkat aka bilan joyni ko'rib ketdik. Bugün aralarda kuchli simyalarda kuchaytirib qolgan oilalardan rasplot olib 12 ta kuchli oila qilib obormoqchi edim. Tabiat mana ko'raydigan bo'lsalaring juda shamol bo'lyapti. Eplalmay qolsam kerak. Aralar agressivni bo'ladi, chaqib tashlaydi. Endi hali soat 4 bo'ldi. Hozirgi qiladigan ishimiz aralarni ochib, nomerlab chiqaman. Qaysi ketadigan betta qaq oila bo'ladigan bo'lsa, 12 tasini olib borishga harakat qilaman. 12 ta oilani olib ketaman, bitta mashinaga sig'adigan qilib. Bundan tashqari agar sig'adigan bo'lsa, ko'paytirib olaveraman. Kuchli oilalarimni bir boshdan ko'rib, ya'ni yoz yovonga paxtaga oboramiz. Ura paxta gullabdi, kecha ko'rdik. Paxtaga endi harakatni boshlashimiz kerak bo'ladi. Videolarni kuzatib boring. Pauzani bosib ko'radigan joylarimda videolarga olishga harakat qilaman. Mana ko'radigan bo'lsak, bu romka oilamiz ham 4 ta romkada o'tiribdi. Bu oilamiz ham 4 ta romkada o'tiribdi. Bitta romka ortiqcha. Demak, bu romkadan biz 3 ta rasplotni olamiz. Bittasi qoladi. Matkasi bor qoladi. Matkani yaxshilab tekshirishimiz kerak. Qolganini mana qismiga yoniga joylashtirib, yopib, ustini tayyor qilib qo'yaman. Buni baylab olib ketaman. Demak, bu uchun qiladigan ishimiz birinchi bo'lib matkamizni topishimiz kerak. Birinchi qiladigan ish matka. Matka tushib qolmasligi kerak. Asosiy e'tiborni shunga qaratamiz. Matka tushib qolsa bo'lmaydi. Sal yaqinroq qilib qo'yaman. Shtativni o'rnatishtirdim. Mana. Demak, shamol bo'lyapti. Bu yerda bor romkani olib qo'yaveraman. Birinchi romkasini ko'raman mana. Demak, romka chiqanaqa tuqum ham yo'q. Buni yonida romkaga olib o'taman. Ikkinchi romkani ko'raman. Ikkinchi romkada onari bo'lmasligi kerak. Tuxum bo'ladimi, lichinka bo'ladimi, farqi yo'q. Hammasini olib o'tishim kerak bo'ladi. Bizga lyotniyarimi, hammasini to'liq 100% olib o'tamiz. Ikkinchisida ham yo'q, ikkinchisini ham olib o'taman. Keyingi oilani ko'ramiz, keyingi romkasini ko'ramiz. Keyingi romkada mana matka. Demak, matka metda yuribdi. Demak, shu romkasini qoldiraman. Shu romkani qoldiraman. Qolgan ikkinchi romkani qarab o'tirmasdan ham ko'rib qo'yaveraman. Pergovi ekan. Bag'i rasplot ekan. Buni ham olib qo'yaman. Demak, bu oilamiz bitta romkada qoldi. Matka bor romka qoldi. O'z aslida buni ham olish kerak. Matka endi jalqa ketadi. Shuning uchun bitta oila, bitta matka ashetda qoladi. Ikkinchisi endi bu oilamiz esa mana chekkaga qo'yib qo'ydim. Hozircha yaqinlashtirmay turaman, yopib qo'yaman ustini to'liq qilib. Hidlari bir-biriga o'tib, metta matka yo'qligini bilishgandan keyin ertaga matchningilarni olib tashlab, yonidagiga sekin-sekin birlashtirib yuborish kerak bo'ladi. Bu oralar naryoqqa ketgandan keyin iloji yo'q. Ular bitta oblyot qilib kelgandan keyin yana mana shu uyaga kirishadi. Mana shu uyada jami 5 ta, 6, 7, 8 ta. 8 ta kuchli oila, bitta kuchli oila bo'ladi. Shu oila bizga asal olib keladi. Demak, shu tarzda hammasini amalga oshiraman. Hozir pauzani bosib bitta mekka karmovoy ovqat berib turib, kichkinagina, ozginagina qiyon qo'yib turib, bunga bitta
vashina qo'yib qo'yaman. Agar bu vashina romkamiz to'lib to'lsa, ikkinchi vashinaga terishadi. Buni ikkita oilani, mana shu oila ikkita oilani sus qilib, ya'ni bu ham to'r romkada, bu ham to'r romkada olib ketish tavsiya qilinmaydi. Ya'ni ikkita mana shunaqa sus oiladan ko'ra bitta kuchli qilib oila olganimiz yaxshi bo'ladi. Bu asalni bizga ko'proq olib keladi. Mana shunaqa bu o'pitimizdan, ya'ni biz qilgan ishlarimizdan kelib chiqib, ya'ni hozirgi arilar, mana shu lyotni arilar, bular iloji boricha bekitamiz buni, litoglarini ham bekitamiz va buni bir raqam qo'yib, birinchi oilamiz uje ketishga tayyor qilib qo'yamiz. Demak, uni joylashtiramiz. Demak, mana arqon bilan baylab qo'ydim, chunki bu yurganda ochilib ketishi mumkin. Ochilib ketishi mumkin. Shu ochilib ketmasligi uchun biz baylab qo'ydik va birinchi medavigimiz tayyor. Endi medavig deb bo'lmaydi buni. 24 romka bo'lish kerak. Bizda endi ozgina kuchliroq oila bo'ldi. Shunda shu tarzda 2-sini, 3-sini, 4-sini mana super oilamizni ko'ramiz. Super oilani bugun to'ldiramiz. To'ldirib 2 ga keldim. Ya'ni bizning super oilamiz 2 bo'ldi. Bu uchun nima qildim? Bizda yaxshi rivojlanmayotgan mana pena uyla bor edi. Pena uyladik. Hamma rasplotni yonidagiga, ya'ni super oila qilish uchun super oilaga berdim. Endi bunda mana joylarda arilari qolib ketyapti. Buni matkasi, buni ona arisi. Yaxshi. Uni ona arasini yonidagini chekkasiga qo'ydim. Bunda mana burchakda turadi. Ona ari, ona arisi yo'q edi bunga. 2 marta plodni matka ham berdim. Hamma yo'qni berib ko'rdim. Bu ham urchimadi. Bu arilar onasi yo'q edi. Bu o'lib ketadi bu arilar. Shuning uchun men nima qildim? Demak, bundan bitta ona ari turgan rasplodni mana unga oldim. Demak, mana mana shu chekkadagi romkani e'tibor berib ko'radigan bo'lsak, shu matka turgani. Qolgani oddiy vashina mana. Oddiy vashinani qo'yib qo'ydim. Vashinaga sekin yopishyapti. Endi yana bitta qiziq tomoni bor. Hozir bunaqa qilmasam ham bo'lavorardi, lekin men paytdan foydalanib ham shu uylaga onarini ko'chirmoqchiman, ham mana uyladan, ya'ni uyadan qutulmoqchiman. Bu bara hozir hamma arilar 4tadan 5tadan romka bo'lsa ham, bu hali ham 2ta romkada o'tiribdi. Endi nima qilishim kerak? Bu onarini hozir mana sekin e'tibor berib ko'radigan bo'lsangiz, arilar sekin o'tyapti. Mana beta romka yo'qligida sababli sekin arilar mana yoqqa o'tadi. Endi yana bitta qiziq tomoni, bu tomonini litogini, bu tomonni litogini mana ochib qo'ydim. Bu tomonni litogini mana arini litogiga to'g'rilab qo'yamiz. Bu jarayonni hozir o'zimiz ko'ramiz billa. Demak, nima qilishimiz kerak? Bu arini litogini buni olib tashlayman. Buni olib tashab turib, xuddi shu ari kiradigan joyga mana bu litogini mashaqqa moslab qo'yaman. Ko'radigan bo'lsangiz, mo tomoni bas, bu tomoni bas, ya'ni bu tomoni kirish kerak bo'ladi. Moslab qo'yaman litogini. Mana. Demak, roparasiga to'g'rilab qo'ydim. Demak, endi mana bu arini nima qilaman? Bu arilarni men qoqib tashlayman. Aralar qoqib tashlayapman mana. Mana aralarni qoqib tashladim. Demak, endi nima bo'ladi?
Endi ko'radigan bo'lsangiz, hamma arilar o'zi litoga tomonga uchadi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, sraz hammasi rivojdan kirib ketishni boshladi. Mana nariga tomonga biz, ya'ni biz uyasini qo'ygan tomonga kiryapti. Bitta harakat bilan mayitni uyladan qutuldik. Endi battagi arilar, nari tomondagi arilar ne chiqadi? Qarasaki oila yo'q. Yo mana oilani kuchaytiradi, yo bu oilani kuchaytiradi, yo nariga oilaga kirib ketadi. Demak, shu tarzda biz pena uyaga yangi matkamizni ko'chirdik. Nariga oilam, nariga uyladan qutuldik. Endi buni sekin bekitib, joylab qo'ysak bo'laveradi. Demak, men yana super oila qilishga davom etaman. Bugun kech payt albatta ko'chishga harakat qilamiz. Demak, aralar ko'rgan bo'lsangiz, hammasi birinchi uyla tomonga kirib ketyapti. Narigi tomonga kirmayapti. Chunki ular ari chiqadigan qismi bu tomonda bo'lganligi uchun bu tomondan hammasi kirib ketyapti. Va bizi nariga oilani kuchaytiradi. Endi bu ikki romkali o'zini kuchini ushlab tursa bo'ldi. Ya'ni paxtani olib kelganimdan keyin bularga ikkitadan bittadan rasplod berib, qishga kuchli oila qilaman. Baribir bu hammasi arilar nobud bo'ladi. Qishga avgustdagi, sentyabr oyidagi arilar qishlaydi. Bu arilar hammasi baribir nobud bo'lib ketadi. Shuning uchun bu arilardan iloji boricha asal yig'ishga harakat qilishimiz kerak. Asal yig'ib olsak, nur ustiga alo nur bo'ladi. Demak, ikkita oilamiz tayyor bizi. Endi qolgan super oilalarda qilishda davom etamiz. Endi bunda qaray qilib birlashtirishimiz kerak degan savol bor. Ya'ni bitta oilamizda bitta uyada ikkita ona ari urchib kelgan va rivojlanyapti. Bu yerda hamma birlashtirishlar rang-barang bo'ladi, qiziqarli. Buni ham video qilishga harakat qildim. Bunga boshqa joydan rasplot olib bermayman. Nima qilaman? O'rtadagi rishotkani olib tashlayman. Bu yanada osonroq bo'ladi, chunki bu matkani ham, bu matkani ham o'kalasini hidlari, ya'ni o'zidan chiqaradigan hidlar bir-biriga urilishib ketgan, chambarchas bo'lib ketgan. Shuning uchun mayitni romkani olaman. Buni olib tashlab turib, bitta ona turgan romka, ya'ni mana unda ona ari turibdi, men ko'rdim hozir. Mana ona arimiz. Mana shu ona arida turibdi. Shu romkani, faqat shu romkani olib qo'yamiz. Qolgan hammasini buni olib ketamiz. Ya'ni buni 3 qilib nomerlayman. Buni olib ketganimdan keyin bu yerga, ya'ni bo'sh yashigimni qo'yib, ichiga uni solib, litogini o'rtaga qilib qo'yib qo'yaman. Arilar kiradigan bo'lsa, bu oiladan chiqib ketgan ari ham, bu oiladan chiqib ketgan ari ham o'rtaga kelib, o'rtadagi arini kuchaytiradi. Demak, men buni bitta muammosi tug'ilyapti. Bunda ovqat yo'q. Umuman ovqat yo'q. Shuning uchun bu romkani men olib ketishga qaror qilyapman. Matkam qani? Shabadada matka uchib ketmadi. Mana matka turibdi. Bu matkani endi men bu romkani o'zida qoldirmayman. Ya'ni ozgina pirgasi va asali bor romkaga ko'chirib olib qo'yaman. Bu oxirgi, ya'ni karmovoy bo'ladi. Karmovoyimga men buni ko'chiraman. Mana karmovoyda asal ham bor, bu tomonida pirgasi ham bor, qo'shimcha arisi ham bor. Shuning uchun men bu oilada shu romkani asrab qolishdi, olib qolishdi harakatini qilyapman, chunki ovqati ham bor bunda. Mana romkada pergasi ham bor. Oila ozgina kuchsizlanadi, lekin tuxum qo'yishda jarayonida davom etadi. Bunda 1 2 3 ta rasplod, 3 ta rasplodli, ya'ni tuxum qo'yib yuribdi mana matka. Hammasi bu oilada, ya'ni 4 ta oila bo'lsa 7 ta romkali oila albatta bizga asal olib kelib beradi. Demak, hozir buni o'rtadagini olib tashlayman.
Matka ilacı borsa o'tkazishga harakat qilamiz bu tomonga. Tomonga o'tkazishga harakat qilamiz. O'rtada litogini o'sha olaman mana. O'rtada litoga olindi. Endi bu oilalarda sekin bu tomonga surib buni üstüge qo'yib qolaman. Ya'ni üstüge qo'yib turaman hozircha. Çünkü aralar hali kün bor, 3 soatcha vaqt bor. 3 soat ichida hamma oilani yig'ishtirib, matkalarini to'g'irlab, oilalarni cho'tki qilib qo'yishim kerak bo'ladi. Shuning uchun men buni endi mana mana bizga kerak bo'ladi. To'sqichlar, to'sqich qoladi. Bitta romka, ikkita romka va uchta romka. Uchta romka bu yerda qolishi kerak. Olib ketamiz. İçidagi aralar ham olib ketiladi. Shuni buni matkasini topamiz endi. Matkasini mana topdik. Matkasini endi ushlab. Matkani mana bu chekkadagiga qo'yib yuboraman. Demek chekkadagiga o'tdi. Bu yaqinlashtiraman buni. Endi men bitta oilani romkani olib kelib, ya'ni uyga olib kelib, bunga o'sha bittani ko'chirishim kerak bo'ladi. Eski uyga mana shu bitta matkasi bor romkani olib qo'yaman. Yana bitta tekshirib qo'yaman matkani. Matka 100% o'tdi. Endi bunu bu oilani hozircha devolchay tayiga qo'yib turaman. Bu chekkaga matkasini yo'qligini sezishgandan keyin sekin o't olishni boshlashadi. Bo'lmasa ular urushni boshlaydi. Hozir qarasam ozgina o'sha jang qilayotganga o'xshayapti. Shuning uchun o'rtadan bo'lib qo'ydim. Olib qo'ydim. Demak, bu oila ham tayyor. Bu oilani ham endi 3-chi qilib belgilaymiz. Demak, bu ikkita oila bitta bo'ldi. Matkani hozir mana shu chekkada qolib turaveradi. Buni endi men joylashtirib yopib qo'yishim kerak bo'ladi. Shunaqa qilib qiziqarli tarzda bo'lishimiz mumkin. Oilalarimizni super oilalarda qilishda davom etamiz. Bu oilada bitta eksperiment qilmoqchiman. Ya'ni ikkita oila bitta magazinga asal olib kelish texnologiyasini internetda ko'rdim. Shuni eksperiment qilib ishlab chiqmoqchiman. Ya'ni bir vaqtda o'zida ikkita oila asal olib kelish kerak. Bu uchun nima qilish kerak? Ikkita atvotka edi, kuchsizroq atvotka edi. Ulardan qo'shni oilalardan bunga oila berdim. Mana ichini ochib ko'radigan bo'lsak. Demak, mana oila boshqasidan qo'shilgan. Bu yangi atvotka edi. Mana qo'shildi va mana ikkita qo'shildi. Demak, bunda 1 2 3 4 5 5ta romkali, bunisi 1 2 3 4ta romkali. Shu oiladan, ya'ni ikkita oiladan biz delitelniy reshotka degan narsa bor. Mana uni qo'yaman. Va buni ham qo'yaman. Endi buni ustiga men magazinni joylashtirishim kerak bo'ladi. Mana magazin. Demak, ham magazinni shunday joylashtiraman. Demak, shu usulda asal olishga harakat qilamiz. Ya'ni hozir joylashtirmayman. Ya'ni shunaqa bitta oilada ikkita matka, ya'ni bu qismida bitta matkasi bor. Bu qismida bitta matka joylashgan. Bu qismida bitta matka joylashgan. O'rtasida lekin mana to'sqich bor. To'sqichligi bor. To'sqichlik qo'yildi. Bu to'sqichlar matkani bir-biriga o'tishdan va yuqoriga matkani chiqishdan himoyalaydi va chiqqan ari xolasa bu oilaga ham kiraveradi, xolasa bu oilaga ham kiraveradi. Shunaqa internetda ko'rdim, shunaqa eksperiment qilishgan. 2 barobar ko'p asal olib kelgan. Bu oilada men 7-raqamli 7 qilib yozib qo'ydim.
7 rakamlı üyemizde biz şu texnologiyani yani sinov tarzda amal göstereceğiz. Demek bunu üye borgende alakide defterge yok ki şu bu videolardan körüp xulosa çıkaramız. Ailelerde süper ailelerde birleştirişge hareket kılamız. Bundan taşkari yine bitti ne körsatışım keresilerge ben o 5-ci aile. Bu 5'te hem 2'te raspul 2'te aile. Yani bu tomonada bitti aile var, bu tomonada bitti aile var. O kelesi hem bittesi 3 romke, bittesi 2 romke, 4 romkeden oturuptu. Bunu hem eksperiment kılıp oval hemen. Köpçülüğe dedi ki, nemege ailesini böyle yaptı, tayyor, 4 romkeden, 3 romkeden oturgen ailelerde bulup, hem de üyelerge alohida alohida kılıp, qiyna yaptı, ondan kuru op gitse bu miydi mi? En kemi de 7 romkeden kıl yaptım bana. Ben o 6'ını kör ediyorum bu sek. 6'ını kör ediyorum bu sek. Bunu açamam. Uşa 1, 2, 3, 4 romkede oturup da ben önce yine 3 romke beri yaptım bana. 3 romke beri yaptım. Körgen bu ses. Oze 4 romkede ziç oturup da ve 2'de koşumça beri yaptım. Onisi zal tortmaya hali. Demek iki yarım tadısa bol orada, lakin kitası ziç oturuptu. Büyüm az birleşedi iki borgenden keyin. Bunlar bana iki ta oyladan alındı. Bu oyladan bir taras bulut, bu oyladan iki taras bulut alındı. Demek şuna kalıp oylalarda küçülü kalıp ben, süper oylalar kalıp ben. Farkını görürsüler, bunda kilidiyen asal bilen, nereye, nereye da görürsüler azı. Mano 5-ci oylada, 5-ci oylada 2-ta yengil oturgan oyla, ya'ni mashnaqa qilib bittasi 3 romka, bittasi 4 romka bo'lsa, o'kalasini birlashtirish to'ndigi, kelasini ham olib oldim. Bundan qancha asal olaman va 6-dan qancha asal olaman, bu texnologiyasini ham ko'rib chiqamiz. Demak, biz oxirida qolganda oilalarni birlashtirish, ya'ni abizinet qilib madide super oilalar hosil qilinishi kerak, ya'ni mezavik deyiladi. Hamda hozir mezavik bo'lmayapti, oddiy normal oila bo'lyapti. Mana atvotkalarim nimagadir bu yil asalga yetib kelmadi, lekin men asal olishga harakat qilyapman. Demak, mana shu 5-chi oilani ko'ramiz. Ya'ni 5-chi oilada 2 ta oila bor, yengil. Ular qanchalik asal olib keladi va 6-chi oiladagi ara qanaqa asal olib keladi. Bu ham xuddi o'sha 4 romka, 3 romka, bu ham xuddi o'sha 5-chisi ham 4 romka bilan 3 romka. Lekin bittasida 2 ta matka bor, bunda 1 ta matka abidinit bo'ladi. Ya'ni birlashadi. Shunaqa o'zimga har xil variantlarni ko'rib chiqyapman bu yil. Ya'ni mano texnologiya ham qiziq bo'ladi, hali ko'rasizlar. O'kala oila ham bu ham o'sha 5ga o'xshaydi, lekin bunda kuchaytirilgan. Bu ham 6 romkada, bu ham 6 romkaga boradi. Xudo xolasa, demak 6 romkadan keyin naqa to'siqchilarni qo'yib, ustiga biz magazinlarni qo'yib, undan asal olishga harakat qilamiz. Demak, bugun yana mana quyosh shamol ancha tinib qoldi, xudoga shukr. Ko'pgina video olyapman. Quyosh hali yuqorida. Soatimiz 17:50. 10 ta kam 6 bo'pti. Hozir 7 tasini tayyor qildim. Yana 4 tami, 5 tami oilalarni olsam, demak shular bilan o'sha Shuhrat akani yozyovonga harakat qilamiz bugun joylashtirib qo'yib kelishga. Mashinani shomdan keyin aytgandim, ertaroq olib kelsam ham bo'lar ekan, chunki hamma uyalarda, ya'ni bu yerda oilalar qolyapti. Bu yerda oila qoladigan bo'lsa, shuni ham e'tiborga olinglar. Aris tashqarida yurgan bo'lsa, keladi, qarasaki uy yo'q, yonidagiga kirib ketaveradi. Mana hali 2 soat oldin shovqin qilgan arilar uje uyini topib kirib chiqib yurishibdi. Bemalol arilar uyga kirib chiqib, o'zini uyidagi his qilib o'tirishibdi. Bunda ham muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Ikkita oilani ko'ramiz, qaysi biri kuchli bo'lsa, kuchsizrog'idan rasplot olib kuchliga beramiz. Demak, oilalarda
rivojdan ko'ramiz. Hop, bu kuchliroq ekan. 6 ta ramkada o'tiribdi ekan mana. Havo ancha o'nalib bo'ldi. Su yaxshi. Demek bunda maşina koygan ekan ma. Maşinani chala tortib qo'yibdi. İkincisini maşinani ham koygan ekan ma. Shu ta maşinani juda ko'p qo'yib yuborgan ekan ma bu oilaga. Kuchli deb o'zimcha. Lekin betga hech nima kelmayapti mana, shira yo'q. Shuning uchun betdan tezroq ketishimiz kerak bo'ladi. Bu oila menimcha kuchli. Keyingi oilani bunga birlashtirishga harakat qilaman. Rasplot chiqqanini ko'rishim kerak. Bunda ham rasplot yo'q. Bunda ham urug' yo'q. Demak, 3 ramkada o'tiribdi ekan. 3 ramka rasplot qo'yibdi. Uchinchi ramkani olaman. Ana 3 ramkada o'sha rasplot bo'lib yotibdi mana. Rasplot 3 ramkada ekan. Bu oila juda zo'r bas ekan. Keyingisini ko'ramiz. Keyingisi 4 ramkada o'tiribdi ekan. Bu bundan ham oz ekan. Endi iloji yo'q. Bular bizning atvotkalarimiz. Bizda hech qanaqa shira kelmayapti. Shuning uchun oilalarni birlashtirib bu yerdan olib ketishimiz kerak bo'ladi. Qolgan aralarda qiyom berib eplab turaman. Demak, bunda mana asalli romka ekan. Asalli romka. Buni chekkaga olib turaman. Bizga uje asalli betga kerak bo'ladi. Keng romkani ko'raman. Romana rasplot. Urug' qo'ygan, to'liq urug' qo'yibdi. Matkani urug' qo'yishi zo'r ekan. Matkani topishim kerak. Matka bu ramkada yo'q. Matkalarim belgilangan. Tezda topib olaman. Chekkadagi ramkani ko'rishim kerak. Pergovi ramka. Mana matkamiz. Matka mana shu ramkada juda zo'r o'tiribdi. Shu ramka qolish kerak. Chunki ham pergovi ramka, ham asali bor ramka. Bu ramkaga endi men kichik oila qilishga harakat qilaman. Bu uchun men rasplotlarini qisib turib, bitta mana to'sqich orqali qo'yaman. Yettagi chekkadagi ramkani qoqib yuboraman. Bitta mana yana bitta to'sqich bo'ladi bu yerda. Bu yoqdagi aralarda endi ramkaga olib o'taman chekkaga. Bunda matka yo'q edi. Asalli ramkani ham olib o'tib qo'yaman, chunki bizga asali emas, aris kerak. Bu 2 ramka bo'lib qoldi. Bunda juda ozroq bo'lib qoldi. Mana u tayyor to'qilganini bunga qo'shimcha qilib qo'yibman. O'zi bor ekan. 2 taraflama ekan, bir taraflama. Shuni qo'yaveraman. Hanna bu 50 tari bo'lsa ham bunga kiraveradi. Bu birlashadi. Demak, bu ham 2 ramkada qoldi mana. Ana vashinalarda ketib qolgani foyda. Ularga qo'yib qo'yaman.
Demek bu romke de arada 1, 2, 3 tur 5, 6 tane romke buladı. Bu az yine küçüz rağ buldu. Boylamız az yine küçüz rağ buldu. Böyle kogellerini kururamız. Demek magazinini görəmiz. Magazini de yok işte mi? Magazin bu sopa yardık. Magazin de hem hop geçiş gereği böyle. Demek bu oylamız uca tayyor. Oylamız yapamız. Demek bu 8-ci buldu. Numarlıyımız. 8. Demek bu 8 az yine küçüz rağ oldu. Altı romkede oturuptu. Saatimiz daha olası 7'ye yaklaşıp kalı yaptı. Kuyaşam kiri yaptı. İşlerimizi tükettik. İtok. Demek bu birinci oylamız buldu. Bu kadardan bana ikinci oyla buldu. Kengisi bu kadardan bana üçüncü, dördüncü, beşinci, 7-ci, 6-ci, 8-ci. Demek 9-ci ve 10-ci. Nereye aldık ki 2 tane oylanayım oldum. Aşağıda tırptı. Ana bana 12'si veyahudaki 11'si. Demek bu yerde bu pasikamızdan 12'de çıktı. Bundan taşkara kar magazinler. Demek magazinler bana ol yapız. Magazinler harhalı var. Aşinasını erip gitgenler yan var. Bularga koyup toluk kılıp joylaştıramız. Bana bu utken ilgiler. Utken ilgi asal ogerlerimiz bana. Bular hamas turuptu. Demek kite, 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 nereyada kite. Demek 8'te magazin aldık. Magazinlerimizde şimdi tulduramız magazinlerde. Bana pasları tulgen. Pasları da tole, tevelerde yarım, öz üyelerde yatıdı yarımı, bunları toldurup koyamız. Bundan taşkarı yine nima olamız. Bundan taşkarı Penaplex'dan kılıngan devorlar olunadı. Penaplex'dan kılıngan devorlar. 6 oldum. Kiteden koyduğum busam. Bu nima üçün kerek? Magazinge aralardı. Çıkarış için, haydaş için kereği buladı. Yani uyla kodda buladı yomsa magazinge yürümeydi. Kiteden koyup biz mandakana uyanı kıskartıramız ve aralarda magazinge çıkarışke mecburluyumuz. Ve bizge toza salop geledi. Bundan taşkara razdelitilni reşotke bittesigi kite, bittesigi kite. Demek totta razdelitilni reshotka bilan. Demek pastikamizda 40 ta oiladan biz 12 ta kuchli oila qildik. Qolgani 2 romkadan, 1 romkadan qoldi. Ularga ovqat berib qarab turamiz. Bular esa bizga asal olib kelish kerak. Hammasini umumiy qilib bo'lib olgandan, hammasini olib borgandan ko'ra 12 ta kuchli oila olib boraman. Ulardan bittasi kuchsizroq, ya'ni küçsüz oylani ham ko'rsatishim kerak. Sizga asal olib keladim, olib kelmasligini. Shuning uchun uni ham qo'shib oldim. Menda asosiy 11 ta kuchli oila bo'ldi. Undan ikkitasi alohida-alohida matkalardan, ya'ni mana razdelitilni reshotka bilan biz amaliy, ya'ni praktika qilamiz. Ya'ni ikkita oila bitta magazinga asal olib kelishini eksperiment qilamiz. Bu qanchalik natijasini beradi? Şu o'rganishlar natijasida shunchalik darajaga keldik. Yana izlanaveramiz.
qayerlarda xato qilayotgan bo'lsak, kommentariyaga yozinglar. Ustozlar ham ko'radi videolarda. Agar yosh o'rganuvchilar bo'lsa, biz qilayotgan ishlarda bu nima shunaqa qilish kerak degani emas. Bu meni o'zimi shaxsiy ari boqishdan kelib chiqqan xulosalarim. Shu tarzda biz asal olishimiz kerak. Yana kuchsiz deyishyapti ko'pchilik oilani. Bu yilda men hamma ona aralarimni sotib oldim. Shuni ham esdan chiqarmanglar. Ya'ni mana 40 ta oilam bo'ladigan bo'lsa 39 ta sotdim. Bitta matka chiqarishga eng hali o'tgan yilgi chempionim olib qo'ygan edim. Ulardan hammasidan matka oldim. Matka chiqarib, pastikam yana tiklab oldim. Xuddi o'sha qanday bo'lgan bo'lsa, xuddi o'sha holatda tiklab oldim. Aralarimni shu xorazmliklarga sotganman. Xabarlaring bor. Shuning uchun bu atvodkalar menda atvodkadan asal olishga harakat qilyapman. Chunki men qiziqmagan edim o'zi asal bo'yicha, ya'ni aqo bor, baqo bor. Paxtazorlarda topish kerak, kunda borish kerak, 17 km, 18 km joylarda joylarga qo'yishimiz kerak. Men bu o'sha hobbi qiziqishim bo'lganligi uchun sizlarga yana bir marta aytganman. Men shu aralarni sotaman bahorda, yana kuzgacha joyida qolardi. Ya'ni dalalardan shira kelayotgan bo'lsa, ozgina olib kelishadi, qolganini qiyom bilan boqib qo'yardim. Shu bilan qishga kirgizib yuborardim. Endi mana video olganimdan keyin ancha ari sohasida do'stlar orttirdik. Akalar, misol Yozyovonlik Shavkat aka bor, misol Tashlaqlik Tog'avoz bor. Juda ko'p maslahatlar beradilar, so'raymiz. Bundan tashqari Andijonlik, Namanganlik akalarimiz bor. Bundan tashqari Qashqadaryodan telefon qilishdi, Xorazmdan telefon qilishdi. Do'stlar orttiryapmiz. Demak, itok 12 tarani olib boramiz, 12 taridan qancha asal olamiz va yangi shu 2023 yil sezonini yakunlaymiz. Keyin 2024 yilda boshlayman men. Sentyabr, oktyabr oylarida mana 2023 yilgi sezonim tugaydi. 2024 boshlanadi. Men kuzdan harakat qilaman. Aralarda boqish kerak. Paxtadan keladigan asal yaxshi asal emas. Bilsalaring kristallanib qoladi. Asalarilar uchun demoqchiman. Asalarilar uchun uyada bo'lsa kristallanib qoladi. Bu o'sha asalari och qolishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun paxtadan keladigan asallarni hammasini olib olamiz. Keyin ularga qiyom berib 2024 da boshlaymiz. 2024 dan men to'liq hisob-kitoblarni amalga oshiraman. Ya'ni to'liq qancha sarflayapman, qancha romka oldim, qancha uy oldim, qancha ari sotayapman, qancha asal oldim, qancha shakar olayapman, hammasini hisob-kitob qilib yillik hisobot qilamiz. Ya'ni asalarchilik bilan shug'ullansa qancha daromad keltiradi degan savolga amaliy, ya'ni o'sha bir yil davomida amaliy o'rganamiz. Bu uchun sizlarda o'sha kommentariylaring, likelaring bizga yangitdan video olishga qiziqtiradi. Ya'ni o'sha bizga yangi motivatsiya bo'ladi. Demak, endi qiladigan ishimiz mashinani kutamiz. Mashinani kutib, zaryadim ham o'z qopdi. Agar ulgusam kechkida syomka qilib qo'yaman. Joylashtirganimni litoklarini bekitamiz. Mashinaga solamiz, olib boramiz, litoklarini ochib qo'yamiz. Shu bilan ertasiga qolgan arilarni birlashtirib, ularni to'liq holatga keltiramiz. Ungacha biz olgan aralarimiz ona arasi yo'qligini his qilib, matkalar tortishga harakat qiladi. Ularni olib, umumiy oilaga birlashtirishga harakat qilamiz. Videolar yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar.
o'z fikrlaring bo'lsa, qatta xato qilgan bo'lsak, kommentariyga yozinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.